Hop, assalomu alaykum. YouTube kanalimga xush kelibsizlar, Xrams blogiga xush kelibsizlar. Men bu kanalimda nimalar haqida ma'lumot beraman? Bu kanalimda men Amerika hayoti haqida ma'lumot beraman. Amerikaga kelganimizga 2 yil bo'ldi. Green Card'a yutib 2022-yilda oilaviy kelganmiz. Va hozirda Instagram'da va YouTube'da ayollarimizga albatta kerakli ma'lumotlarni berib boryapman. Ularga o'sha Amerikaga kelayotganda yoki o'zi umuman Amerika hayoti haqida to'liq ma'lumotni berishga harakat qilaman va savollarga albatta javob berishga harakat qilaman. Xo'p, shu bilan birga men Telegram'da kanal ochganman. Amerikada yashovchi ayollarimiz uchun masalan, hammaga har xil sharoitda bo'lishadi, savollari bo'ladi. Kimdirga, masalan, hamma ham o'zbeklar ko'p yashaydigan joyda yoki kelishi bilan o'zbeklar bilan сразу tanishib keta olmaydi-da, tezda tanishib, qanaqadir tanish bilishlar topishga imkoni bo'lmaydi. O'sha jihatdan ba'zida qiynalib qolishadi. Yoki-da qaysi mahsulotlarni ishlatish kerak, ayniqsa o'sha halol mahsulotlarda va yana ba'zi holatlarda savollari bo'ladi. Masalan, bolalarni maktabga joylash, uyga qatdan ro'zg'or qilish kerak yoki-da idish tovolani, misol uchun, yoki o'sha aytganimdek, pishir kuydir oziq-ovqatlarga nimalarni ishlatgan ma'qul, qanaqa mahsulotlarni ishlatgan ma'qul degan savollar ko'p tug'iladi. Ba'zi holatlarda o'sha oddigina gaz pechini ishlatish, qaysi unni ishlatish, qaysi masalan, yog' ishlatgan yaxshi, saryog', mana shu kabi mavzular bo'ladi, savollar bo'ladi. Shuning uchun men Telegram kanal ochganman. Telegram gruppamizda o'sha ayollarimiz bilan gaplashib turamiz. Menga Instagramdan kim aloqaga chiqsa, green card yutdik yoki yaqinda keldik. Endi qanaqa yo'l bilan bo'lishdan qat'iy nazar, masalan, savol javob qilib savollarimizni bermoqchi edim, mashinaq savollarim bo'yotdi, yordamingiz kerak deyishsa, masalan, men endi Florida shtatida turaman, har bir shtatda o'zining qonun qoidalari bor, shundan kelib chiqqan holda, masalan, ular kelgan shtatligidagi ma'lumotlarni bilmasligi mumkin, shu sababdan to'liq javob berolmasligi mumkin. Endi hammani har xil o'zidan boshdan kechirgan tajribasi, hayotdagi nima desa bo'ladi, o'rni bo'ladi. Endi hammada har xil hayotiy tajriba bo'ladi. Shu sababdan shu gruppamizda hozirda 84 taga yaqin ayol qizlarimiz bor va bir-birimizga iliq suhbatlarimiz bor va bir-birimizga yaxshi bo'lgan maslahatlarimizni, foydali bo'lgan maslahatlarimizni berib boryapmiz. Va mana shu yaqinda menga green card yutgan ayolimiz, opamiz yozdilar, opam yozdilar. Muharram, mana shu chemadanga checklist deb o'z tayyorlaganman. Agar profilimga kirib ko'rsanglar, bilasizlar, Instagramda agar topsanglar ham ko'rishinglar mumkin, chemadanga checklist degan specialni checklist tayyorlaganman. Ya'ni ro'yxat. Agar o'zimiz tilda aytadigan bo'lsak, ro'yxat. Endi baribir qaysidir ma'noda kundalik hayotimizda boshlang'ich vaqtimizda kerak bo'lgan narsalar bo'ladi va ayollarimizga albatta kerak bo'lgan mahsulotlar, o'sha narsalarimiz kerak bo'ladi. Masalan, uy jihozlaridan tashqari. Endi aynan birinchi navbatda kerak bo'ladigan narsalar shu sababdan men endi o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holda, o'zimga kerak bo'lgan narsalardan kelib chiqqan holatda chemadanga ro'yxat tuzgan edim. Endi undan tashqari aynan masalan, o'zim umuman bu nafaqat Amerika kelish, balki chet elga chiqqanda, chet elga aynan yashagani chiqqanda nimalar olgan yaxshi, ma'qulligi haqida bu checklist juda ham foydali. Mana shu kungacha o'zim ham hayron qoldim. 1000 tadan oshu ayol qizlarimizga bu checklistim foydali bo'ldi, chunki shu checklist yordamida ular o'zligini, chemadanligini foydali va aynan kerakli bo'lgan narsalar bilan to'ldirishdi va unaqa qanaqadir kerakmas bo'lgan, og'irlik qiladigan, nima desa bo'ladi, yo'l davomida ularga noqulaylik tug'diradigan narsalardan xalos bo'lishdi va albatta shunaqa narsalarni olib kelishmadi. Ya'ni muammo bo'lishi mumkin bo'lgan narsalarni olib kelishmadi. Shu sababdan bu checklistim juda ko'pchilikka, alhamdulillah, juda ham foydali bo'ldi. Endi undan tashqari bo'lgan holatda aynan Amerika kelganda, Amerika kelinayotgan holatda savol berishdi. Ya'ni Amerika ketyapmiz, misol uchun
Endi baribir boshlang'ich bir oy, 2 oyda kerakli bo'ladigan narsalar va uyga joylashish, uyga jihozlanish, uyga ya'ni mebellanish, qayerdan olish kerak, keyin misol uchun uyga qanaqa arendaga olish kerak, nimalarga e'tibor berishimiz kerak, ayniqsa ayollarga xos taraflama deymi, masalan oshxona jihozlariga keladigan bo'lsak, o'sha oshxona, kir yuvish, vanna tualetlarini hisobga oladigan bo'lsak, umumiy olib aytganda uyi nazarda tutgan holatda nimalarga e'tibor berishimiz kerak, o'sha mebellarni va o'zi umuman uyga kerakli bo'ladigan jihozlarni, texnikalarni, mebellarni, matras, idish-tovoqlarni qayerdan olishimiz kerak degan savollar juda ham ko'pchilikni qiynaydi va ko'pchilik kelishi bilan ko'p pul ishlatib qo'yishadi, ko'p pul sarflab qo'yishadi, chunki nimani qayerdan olish kerakligini bilishmaydi afsuski. Va ba'zi holatlarda mana shu taraflama yo'l ko'rsatadigan odam ham bo'lmaydi, qiynalib qolishadi, ya'ni kelishlik bilan ko'p miqdorda pul ishlatib qo'yishadi, bu albatta ularga ziyonga ishlaydi. Shuning uchun bu haqida man to'liq video chiqarishga qaror qildim. Bugun mana reja tuzib oldim. Mana shu reja asosida sizlar bilan bugun gaplashamiz va albatta nima deydi, birma bir ko'rib chiqamiz. Xo'p, Amerika haqida ma'lumot bermoqchi edim. Amerika bu o'zi Amerikaga qanaqa yo'llar bilan kelish haqida man alohida ma'lumotlar berganman. Yo'llarni bo'ladi, yo'llar haqida ma'lumotlar berib kelyapman, green karta haqida, studentlar haqida va o'zi umuman umumiy mavzularni berib, umumiy ma'lumotlarni berib kelyapman. Undan tashqari aynan bugungi videoyimizda nimalarni ko'rib chiqamiz? Uylarni arendaga qay holatda berilishi, qayerdan mebel va qolgan narsalarni olinishi, uy olishda nimalarga e'tibor berish kerakligi va O'zbekistondan nimalar olib kelish kerakligi haqida ko'rib chiqamiz. Va menimcha bu mavzu sizlarga juda ham foydali bo'ladi. Yana agar sizlarni o'zinglarni qo'shimcha savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishinglarni iltimos qilardim. Albatta video tariqasida sizlarga javob berishga harakat qilaman. Bu mavzuni keyin bitta narsani inobatga olishinglarni xohlardim. Endi men Instagram'dan yuritganimdan kelib chiqib aytmoqchiman. Bu videoyim asosan va blogim asosan ayollar uchun foydaliroq bo'ladi, chunki ayollarga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni ko'proq joylayman, chem erkaklarga nisbatan, chunki erkaklarga alohida o'sha advokatlar aynan ish bo'yicha va boshqa masalalar bo'yicha erkaklar uchun bloklar ko'p, ya'ni erkakligi foydali bo'ladigan, erkaklarning savollariga javob beradigan profillar juda ham ko'p, lekin ayollarimizga mana shu holatlarda javob beradigan bloklar kam. Shuning uchun men o'zimda ham savollar tug'ilgan, o'zim ham kimga murojaat qilishni bilmagan holatlarim bo'lgan, chunki kelishingiz bilan endi blogerlarga yozganman, boshqa bo'lgan, hamma blogerim javob bermaydi misol uchun. Endi masalan любой odamga ham yozolmaysiz, baribir ular shaxsiy anaqasi bo'ladi, shaxsiy profil bo'ladi, u aynan Amerikadami yoki yo'q, bularni ham bilmaysiz. Shuning uchun man asosan baribir ko'p narsalarni o'zimni nima desa bo'ladi o'zimni shaxsiy tajribamdan kelib chiqqan holatda, ya'ni turmush o'rtog'im bilan shaxsiy tajribamizdan kelib chiqqan holatda bu ma'lumotlarni yig'ib boryapmiz, ayniqsa man o'sha ayollarimizga bu narsalar foydali bo'lishi uchun. Xo'p, albatta bu narsani erkaklarimiz bilishadi. Eng kerakli va eng asosiy olib kelishingiz kerak bo'lgan narsa bu pul. Va endi xo'p, pul olib kelaman, endi qancha pul olib kelish kerak degan savol tug'iladi. Bu narsaga nima qayerdan kelib chiqib javob berish kerak? Bu narsaga siz kelayotgan shtatingiz, necha kishi bo'lib kelayotganingiz, qaysi vaqtda kelayotganingiz, ya'ni yil davomida, yillarni sezoni bo'ladi, yil fasli. O'sha faslda, qaysi faslda kelayotganingiz muhim, katta rol o'ynaydi. Shu bilan birga o'sha aynan siz tanishingiz bor joyga kelyapsizmi, kelishingiz bilan masalan kimdir sizni kutib oladimi, yokida aytaylik kimdirkida yashab turasiz yoki сразу уже o'ziz uyiga chiqib ketishingiz kerakmi? Mana shu holatlardan kelib chiqqan holatda bu narsani erkak kishi o'zi albatta hal qiladi. Lekin umumiy qilib aytganimizda, pul kerak, juda ham eng kerakli narsamiz bu pul. Chunki ertaga bu narsa muammo bo'lishi mumkin, chunki hamma Amerikada hamma ham sizga yordam berolmasligi mumkin. Bu narsani tabiiy qabul qilish kerak. Baribir hammani o'zini oilasi, o'zini xarajatlari bo'ladi. Shuning uchun
bu narsani to'g'ri qabul qilish kerak. Shu sababdan o'zingizga yetarli bo'lgan pulni olib kelish kerak. Yana bitta narsa e'tibor berish kerak. Arendaga keladigan bo'lsak, nega pulni ko'proq olib kelishingiz kerak? Qachonki aprel, may, iyun, iyul, avgust, sentyabr, oktyabr oylarida mana shu oylarda arenda narxlari, benzin narxlari va shu bilan birga mashina narxlari juda ham qimmat bo'ladi. Ya'ni noyabrdan to martgacha bo'lgan vaqtga nisbatan bu oyda, ya'ni issiq vaqtlida anaqalar qimmatroq bo'ladi. Xizmat turlari ham qimmatroq bo'ladi va albatta uy, mebel i mashina narxlari nisbatan farq qiladi. Shuning uchun agar siz yoz vaqtlarida, masalan, apreldan to oktyabr oyigacha vaqt davomida kelayotgan bo'lsangiz, sizga ko'proq pul kerak bo'lishi mumkin. Agar boshqa paytda kelayotgan bo'lsangiz, nisbatan pul olib keladigan summes, ya'ni hisobi sal farq qilishi mumkin. Va albatta aytganimdek, agar sizni kimdir kutib olib, hatto siz uyga, biroq uyga boshqa joyga joylashib olguningizgacha bo'lgan holatda sizni kutib oladigan insoningiz bo'lsa ham, bu sizga plyusga ishlaydi. Va siz qanaqadir vaqt davomida uy topishga, ya'ni kelishingiz bilan baribir hali dokumentlaringiz kelmagan bo'ladi. Taxminan 2 hafta, 3 hafta, uzoq 1 oy vaqt ichida sizga dokumentlaringiz keladi. Shuning uchun nima deydi? Shu vaqt ichida keladi. Shu vaqt ichida siz сразу uy ololmasligingiz mumkin-da. Mana shu sababdan qimmatroq uyga joylashib qolishingiz mumkin. Yoki-da o'sha aytganda yoz payti issiq vaqtda kelganingiz sabab arendangiz ham qimmatroq bo'lib qolishi mumkin-da. Shuning uchun nima deydi? Albatta tanishni bor shtatga kelib, vaqtincha u bilan yashab, keyin boshqa shtatga narxlar tushgan vaqtda ko'chganingiz ham bir tarafdan yaxshiroq bo'ladi. Endi bu albatta sizni o'zingizni xohishingiz, o'zingizni qo'yayotgan maqsadlaringiz va o'zingizni rejalaringizdan kelib chiqqan holatda bo'ladi. Xo'p, endi yana bitta ma'lumot, aynan uy masalasida gapirganim uchun davom ettirib ketaman, chunki esimdan chiqib qolishi mumkin. Uyni qanaqa topamiz? Masalan, hech qanaqa tanishim yo'q, Muharram. Endi bu erkaklar ham bir xilda nima desa bo'ladi, hayron bo'lib qoladi-da, anaqaga qanaqa topaman, xo'p, oilamni olib bormoqchiman, qayerga olib boraman degan savol bo'lib qoladi. Endi bu narsaga javob bermoqchiman. Masalan, uyni qayerdan topasiz? Siz hali O'zbekistonda bo'lgan paytingizda sizga hech kim dokumentlaringiz bilan, dokumentlaringiz Amerikaniki bo'lmaydi-ku, sizga hech kim uy bermaydi. Qimmatga ham uy ololmaysiz-da. Siz bunaqa holatda nima qilasiz? Ruslarni kanallari bor, spetsialni Ruslarni Telegram kanallari, Facebook kanallari yoki o'zbeklarni yana Telegram va Facebook kanallari bor. O'shatga yozasiz. Masalan, siz aytaylik iyun oyida ketyapsiz, iyun-iyul oylarida ketyapsiz. Mana shu vaqt haqida ma'lumot berasiz va bo'sh uy bor yo'qligini so'raysiz. Bo'sh uy bor yo'qligini so'raysiz. Bu juda ham menimcha oson yo'llardan biri. Misol uchun mana menga ham aytdim-ku, sizlarga guruhpam bor deb. O'sha guruhpamga yozishadi-da. Misol uchun qizlar yozishadi, aytaylik, xuddi obyevleniye ham berishadi, e'lon ham berishadi. Misol uchun iyun-iyul oylarida yoki iyun oyining o'zida masalan arendaga o'zbek oilalar aytaylik Toshkentga ketishyapti. I masalan iyunda Toshkentga ketishyapti, iyulni boshda уже anaqa arendaligi tugaydi. Mana shu holatlarda yoki masalan, endi o'zbek emas, aynan o'zbek rus farqi yo'q. Va masalan, aytaylik, ular nimadir ish chiqib qoldi, shu davlatiga ketish kerak yoki yana boshqa qanaqadir planlari bor, yoki da vohliroq qayerdir ko'chib o'tmoqchi, misol uchun-da, masalan, aytaylik, o'zi kelganida aytdim-ku, uylar narxi qimmatroq bo'ladi. O'zi kelganida iyun oyida kelgan, iyun oyida o'sha uyni olgan, lekin misol uchun o'sha aprel oylarida, mart oylarida masalan, hali uylar narxi arzon paytida kimdir kelayotgan bo'lsa, ya'ni yangi o'zbeklar kelayotgan bo'lsa, ular kelishi bilan aytaman-ku, uyga joylasha olmaydi-da. Kelishi bilan ular uyga joylasha olmaydi, chunki ularning hali dokumenti bo'lmaydi. Hatto bu anaqa bo'lish kerak, SSN bo'lish kerak, ya'ni social security number kelgan bo'lishi kerak, lekin social security number esa 2 hafta, примерно 2 hafta, 1 haftalarda keladi-da. 7-10 kunlarda. O'shaning uchun u kelgungacha baribir qattiq yashab turishingiz kerak. Mana shunaqa holatlarda ba'zilar o'zini arendasini vohliroq boshqa yoqqa, o'ziga boshqa arendaga o'zgartirish uchun yoki-da biron bir sabab bilan, masalan, O'zbekistonga ketayotgan bo'lsa, O'zbekistonga ketayotganda, masalan, bir oyga shunchaki pul to'lamaslik uchun
aytaylik o'sha bir oylik arendasini siz to'lab berasiz, siz kelayotgan bo'lsangiz siz to'lab berasiz, ular sizga o'sha uyni top-toza qilib qoldirishadi. Siz o'sha bir oy vaqt ichida, masalan aytaylik o'sha masalan 1-iyundan deylik, 1-iyundan to 30-iyungacha masalan o'sha uyda yashaysiz. O'sha uyda yashaysiz va 1-iyuldan o'sha o'zingizga uy topishingiz kerak bo'ladi. Mana shu bir oy vaqt ichida siz ungacha dokumentlaringiz keladi. O'sha belgilagan bergan adresingiz bo'yicha o'sha dokumentlaringizni olasiz. Salomda qanaqa sharoitlar borligini, qaysi rayonlarda qanaqa uylar bo'ladi, ozgina uylarni ko'rishga harakat qilasiz va albatta kelganingizda shok bo'lmaydida, qayerdadir yashab turishingizga joiz bo'ladi. Shuning uchun mana shu yo'lidan foydalanishga maslahat berardim. Endi albatta bu o'zingizni xohishingiz, agar hech qanaqa tanishingiz bo'lmasa va bu masalada masalan aytaylik kimdir sizga qanaqa yo'l tutishni o'rgatmagan yoki maslahat bermagan bo'lsa, menimcha bu yo'l juda ham oson yo'llardan biridir. Chunki hammani ham baribir Amerikada oila a'zolaridan kimdir qarindoshlaridan uzoqroq bo'lsa ham qarindoshlari yoki do'st birodarlari bo'lmaydi. Mana shu holatlarda o'sha Telegram kanallar, Facebook kanallar sizlarga yordamga keladi. Xo'p, endi asosiy masalaga o'tadigan bo'lsak, masalan, xo'p, boshlang'ich 1-oy uchun kerakli bo'lgan narsalarni olib kelishni maslahat berardim. Endi qanaqa ma'noda birinchi boshlang'ich 1 oy uchun davomi? Masalan, sizga judayam kerakli bo'ladi-ku, masalan, bu yoqdan topishingizga qiynalasiz yoki kelishingiz bilan siz aeroportdan keldingiz, masalan, endi uyga ham gaplashib qo'ydingiz, boshqa bo'ldi, uyga ham joylashdingiz, kirishingiz bilan masalan ana qilolmaysiz, cho'milib chiqqingiz keladi, masalan endi to'g'ri qabul qilishga urinasan, gigiyenik vositalaringiz kerak bo'lishi mumkin, har xil vaziyat bo'ladi. Mana shunaqa holatlarda gigiyenik vositalarni сразу magazinga yugurmaysizku, aytganimdek har xil sharoit bo'ladi. Kimdir masalan uyini bergan bo'lsa ham bunaqa narsalarni qoldirmagan bo'lishi mumkin, yoki o'sha aytganimda tanishinizikida bo'lmaysiz, o'zingiz qanaqadir yangi uyga kelasiz, endi mehmonxonalarga joylashsangiz u boshqa masala, mehmonxonalarda bo'ladi, lekin mehmonxonalar ham kuniga baribir примерно normal istayotaman desangiz, masalan normal mehmonxona topaman desangiz ham 100 dollardan hisoblaysizda, masalan endi 100 dollardan misol uchun 10 kunga ham уже 1000 dollar bo'lib qolyaptida. И вот то уже oziq ovqatingiz bor, ko'chada ovqatlanishingiz kerak bo'ladi, masalan de mana shu holatlarda ozgina qiyinchilik bo'lib qolishi mumkin. Bu haqida ham yana alohida gaplashamiz, ya'ni boshlang'ich kelganda qayerda taomlanish kerak, qanaqa bo'ladi, mana shunaqa bu masalada ham naq qilamiz, javob beraman. Demak, xo'p, ovqatlanishga sal birozdan keyin yana qaytamiz. Endi eng kerakli narsalarni man bemalol aytardimki, eng kerakli narsalardan bu gigiyenik vositalar. Endi ayollarga va erkaklarga va bolalarga bo'lgan gigiyenik vositalar. Bu gigiyenik vositalar aynan o'sha kichkina idishlarda bo'lsa ham shampun, хотя бы boshlanishda yuvishga, qo'l yuvishga, yuz yuvishga sovun, shu bilan sochiqlar. Mana shunaqa holatlar, mana shunaqa narsalarni olishinglarni maslahat beraman. Chunki endi aytganimdek, agar yangi kelayotgan bo'lsangiz, oldin misol uchun yana boshqacha yo'llar bilan kelib ketgan bo'lmasangiz, bu yerdagi shart-sharoitlarni bilmasangiz, misol uchunda endi har xil vaziyat bo'ladi, masalan yangi kelayotgan bo'lsangiz bunaqa narsalarni qayerdan olish yoki yugurib chiqib keladigan joyi bo'lmasligingiz mumkin. Yaqin masalan bu yerda aytaylik bizanikidagi mahallada shundoq chiqib keladigandagi magazinlar bo'lmaydi, ozgina farq qiladi. Misol uchun endi kelgan shtatingizga ham qaraydi, siz qayerga joylashayotganingizga ham qaraydi, hamma magazinlar ham siz masalan bir qadamda bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun o'sha sochiqda, qo'l yuvish uchun shu sovun, boshqa narsalarni olib olishni maslahat berardim. Xo'p, gigiyenik vositalar asosan ko'proq shu kiyimlarni ham ayollarimiz ko'proq kiyim olishiga maslahat berardim. Endi boshda kelganingizdan keyin baribir hijoblilarga kiyim topishga qiynalib qolishingiz mumkinda, endi har xil shtatda har xil, и siz o'sha shtatda bor deyishgani bilan siz yashayotgan hududga yaqin joyda bo'lmasligi mumkin. Kelishingiz bilan misol uchun aytaylik siz Toshkentda 200 ming 300 mingga kiyim olgansiz deb, bu yoqqa kelganingizdan keyin siz 50 dollar 60 dollarga yoki undan ham qimmatroqga sizga ko'ynak olish ozgina erish tuyuladi, ya'ni qimmatdek tuyuladida, sal noqulayliklarni tug'dirishi mumkin. Shuning uchun kelishingiz bilan kiyim qidirishga vaqtingiz bo'lmaydi, boshqacha muammolaringiz bo'ladi, uyga joylashish, mashina olish, masalan uyga o'sha aytaylik ro'zg'or qilish kerak bo'ladi, mana shunaqa narsalar bo'ladi, siz qanaqadir kiyim qidirib yurishga vaqtingiz bo'lmaydi. Lekin asosiy o'sha kerakli bo'lgan kiyimlaringizni, хотя бы 3-4 ta kiyimlaringizni olib olishingizni maslahat beraman. Oyoq kiyimlar ham xuddi shunaqa. Endi albatta keyin siz borgan shtatingizdan ham kelib chiqib, borgan shtatingiz, borgan sezoningizdan kelib chiqib kiyimlarni olib olishni maslahat beraman.
erkak va bolalarga kiyim topish umuman muammo emas, даже O'zbekistonda arzon desangiz ham bo'ladi bemalol. Bolalarga ham erkaklarga ham kiyimni topish muammo emas, lekin ayollarimizga nisbatan qiyin bo'lishi mumkin agar aynan o'rangan ayollarimiz bo'ladigan bo'lsa, ya'ni hijobdagi ayollarimiz bo'ladigan bo'lsa, ba'zi holatlarda kiyim kechak topishga ozgina qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Topgan taqdiringizda ham, misol uchun kimdirdan nimadirdan topgan taqdiringizda ham sizga u kiyimlar masalan O'zbekistondagi narxidan biroz farq qilgani sabab qimmatdek tuyulishi mumkin va u narsani olishni xohlamaysiz. Shuning uchun kiyimga masalan olib kelishni maslahat berardim. Значит, kiyim asosan ayollarimizga kerakli bo'ladigan kiyimlar, asosiy o'sha birinchi oyda kerakli bo'ladigan kiyimlar, gigiyenik vositalar, o'sha sochiqqa ham, unga sochiqlar ham kiradi, o'sha shampun, там, ya'ni nimalar ishlatasiz, mana shu narsalar ham kiradi. Agar siz kelishingiz bilan misol uchun nima deydi, aytaylik shu anaqalarni olsangiz, adapterlarni oladigan bo'lsangiz, shu endi bu yoqda bilasiz, perexadning dedim, adapteramiz perexadning shekil, perexadning deyiladi. Misol uchun siz kelganingizdan keyin сразу aytganimdek shu magazinga yugurib fen ololmaysiz, magazinga yugurib yana biron narsalar ololmaysiz. Хотя бы boshda ishlatib turish uchun kerak bo'lgan shu feniz kerak bo'ladi. Fenni ololishingizni maslahat berardim. Albatta zaryadkalar. Zaryadkalarimiz endi bu yerdagi rozetkalar farq qiladi. Amerikan rozetkalari farq qiladi. Aynan mana bu rozetkasida va voltda juda ham katta farq qiladi. Hop, men texnikalardan aynan fenni olib kelishga faqat maslahat beraman, fen va zaryadkalarni olib kelishga maslahat berardim. Endi hozirda даже yangi qurilayotgan uylarda va yangi uylarda zaryadkalarni anaqasi bo'ladi-ku, masalan zaryadkalarda aytaylik 105 sim bo'ladi. 105 simi aytaylik, mana 105 simni siz nima qilasiz? 105 simni o'sha perexadnik deydimi, perexadnik yoki o'sha adapter deydimi, men nomini bilmayman. O'sha narsaga kirgizib zaryadkaga qo'yasiz masalan. Endi siz hozir keyin yangi qurilayotgan uylarda e'tibor bergan bo'lsangiz, rozetkalarga alohida 105 simlari uchun ham joy qilinmoqda. Ya'ni alohida siz rozetkaga tiqishingiz shart emas. Mana shunaqa bo'lishi ham mumkin. Endi baribir boshlanishiga adapterlaringizni, fenlaringizni olib kelishni maslahat beraman. Adapteri o'sha perexadnikida, ya'ni toklarni naqib olish uchun perexadnikka. Hozir agar men o'zimizni biz olib kelganimizni topadigan bo'lsam, sizga ko'rsataman. Agar shuni agar olib keladigan bo'lsangiz, O'zbekistondan olib kelish kerak. Biz ham O'zbekistondan olib kelmaganmiz, o'zimiz bu yoqdan qimmatga olganmiz. Magazindan olganmidik yoki da magazindan olib anaqa qilganmiz, olganmiz, chunki endi bizani bitta tanishimiz kutib olganlar va ikkinchi kundan уже magazinga chiqqanmiz. Shuning uchun biz magazindan fenlarimizni va hokazo narsalarimizni olganmiz. Ahmoq, hozir o'zimiznikini qidirib topolmadim, qayerdadir qo'ygan ekanman. Biz endi Amerikadan olganimizga kotta-da. Kotta boshqa davlatlarga ham to'g'ri keladigan bunda o'zgartirib ishlatsa bo'ladigan edi. Ya'ni agar aytaylik o'sha Amerikada, O'zbekistonda va Yevropada ishlatish mumkin bo'lgan perexadnik olganmiz, o'sha zaryadkalarni qo'yish uchun boshqa narsa ham ovozsiz bo'ladi, ya'ni fe'llaringiz ham ishlatish uchun. Endi O'zbekistondan fen olib kelganingizda bitta narsaga e'tibor berish kerak. Volta kam bo'ladida yaxshi ishlamaydi, shunchaki endi boshlanishiga nimadir bo'lishi uchun, ya'ni sochingiz misol endi har xil vaziyat bo'ladi, uzoq yo'ldan kelasiz, Amerika kelishi yaqin yo'l emas. Agar через Turkiya keladigan bo'lsangiz, misalan Nyu Yorkda emas, siz boshqa shtatga ketayotgan bo'lsangiz, misol uchun deyarli bir kunga yaqin, bir kundan ham oshishi mumkin, misol uchun 24 soatdan oshuv yo'lda bo'lasiz. Endi albatta bunaqa narsalar, gigiyenik vositalar kerak bo'ladi. Xo'p. Yana keyin ko'pchilik so'raydigan narsa aniq dorilar, dorilarni olib kelish kerakmi, nima qilaylik dorilarni, qanaqa dorilarni olishimiz kerakmi, muharram, misol uchun endi har xil vaziyat bor-da, har xil vaziyat bo'ladi, qanaqa dorilarni olish maslahat berasiz deb so'rashadi. Men endi aytganim, man ko'proq nimani maslahat beraman, man o'zim mana kecha yaqinda yana o'sha biz o'zimizga 2 yil bo'lgan bo'lsa, kelganimizga o'sha dorilarni hammasini сортировка qildim. Dorilarni ko'rsangiz, o'sha olib kelganimizdan 99% dorilarni tashlab yubordim. Mana shu vaqtgacha bo'lgan 99% dorilarni tashlab yubordim, chunki hech qaysi aynan bizga kerak bo'lmadi. Lekin agar sizda qanaqadir jiddiy muammolaringiz bo'lsa, misol uchun sahringiz bo'lsa,
misol uchun davleniyangiz bo'lsa yoki yana nima muammolaringiz bor, endi o'sha jiddiy o'zingizga kerakli bo'lgan narsalar bo'ladi-ku, kerakli bo'lgan dorilar, mana shunaqa dorilar. Endi agar shamollashga moyilligingiz kuchli bo'lsa, endi immunitet baribir kelishingiz bilan ozgina o'zgarishlar bo'lishi mumkin, mana shunaqa holatlarda antibiotiklar kerak bo'ladigan bo'lsa, ukoldan tashqari ukol maslahat bermayman, chunki ukolga judayam muammo bo'lishi mumkin. Bu yerda tem bo'lib medsestralar unaqa bemalol uyda, даже o'zbeklar orasida ham juda ham kamdan kam holda uyda sizga ukol qilib qo'yishadi, chunki qo'rqishadi. Shuning uchun juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Xo'p, tabletkali unaqalarni topishingiz mumkin endi bu yerda, chunki qimmat bo'ladi. O'zingiz bilan olib kelsangiz bo'ladi endi, agar yana ozgina jiddiy qanaqadir dorilar kerak bo'lsa. Endi ayollar uchun aytmoqchiman. Yaqinda bo'lgan holat bo'lgani uchun bu narsani rejamga qo'shdim. O'z bu narsani rejamga qo'shmagan edim, lekin mana kechagina bo'lgan vaziyatdan keyin bu narsani rejamga alohida qo'shib qo'ydim. Inobatga olishingiz kerak. Endi ayollar bo'lganimiz uchun ayollarga maslahat, bu dorilarni masalasida agar siz homilador bo'lishni xohlasangiz va xohlamasangiz, agar homilador bo'lishni xohlamayotgan bo'lsangiz, hali masalan qanaqadir saqlanish yo'llarini qilmoqchi bo'lsangiz, kelishingiz bilan sizni juda ham kamdan kam holatda anaqaga doktorga qabul qilishadi va doktorlar kelganingizdan keyin sizga biroz qimmatli qilishi mumkin. Ya'ni hali strahovka sug'urtani ochtirmagansiz, sug'urtasiz borsangiz sizga ozgina qimmatli qilishi mumkin. Va ko'p holatlarda endi yeng kelganingizda nima deydi, oddiy ginekologlarni topish ham qiyin bo'ladi. Endi gaplasha olmasligingiz mumkin. Ba'zi holatlarda endi bu narsani tan olib etish kerak. Erkak ginekologlar chim ayol ginekologlarga qaraganda ko'proq va ko'pincha masalan yangi patsientlar, yangi bemorlarni, ya'ni bemor demaylik, yangi kelayotgan o'sha patsientlarni ko'proq erkak ginekologlar qabul qiladi. Ayol ginekologlarni topish qiyinroq. Endi homilador bo'lsangiz o'zi nisbatan osonroq bo'ladi, lekin aynan homilador bo'lmagan taqdiringizda, shunchaki ko'rinish uchun bormoqchi bo'lgan paytingizda ayol ginekologlarni topish nisbatan qiyinroq bo'ladi, chunki ular yangi patsientlarni olishmaydi ko'pi. O'shaning uchun men o'zim ham 2 oycha qidirganman yangi nima deydi, yangi qabul qiladigan ayol ginekolog. Shuning uchun sizlarga aytmoqchiman, mana shunaqa holatlarda O'zbekistonda maslahatlashib, o'z doktoringiz bilan homilador bo'lsangiz nimalar qilishingiz kerak, nimalarga e'tibor berishingiz kerak. Misol uchun endi tan olish kerak bo'lgan narsa bo'ladi, har xil vaziyat bo'ladi. Ugroza bo'lsa, bu yoqda ugroza bo'lsa 15 haftagacha saqlab qolishga hech qanaqa harakat qilinmaydi, hech qanaqa dorilar berilmaydi va bu narsani juda ham oddiy qabul qilishadi. Tabiat qonuni, tabiat holatida shunaqa bo'ladi, bu tabiiy narsa deb sizga hech qanaqa dori berishmaydi va bu narsaga oddiy qabul qilishadi. O'zimda ham bo'lgan, mana yaqinda bitta qizimizda ham bo'ldi, shuning uchun bu narsaga ehtiyot bo'lish kerak. Homilani saqlab qoluvchi dorilar va homiladan agar saqlanmoqchi bo'lsangiz, ya'ni homilador bo'lishni xohlamasangiz, mana shu bo'yicha ham o'zingizni doktoringiz yozib bergan dorilarni olib kelishingiz yoki agar spiral qo'ydiradigan bo'lsangiz, spirallaringizni qo'ydirib olishingizni maslahat beraman, chunki bu yoqda nisbatan farq qiladi. Mana shunaqa narsalarga e'tiborli bo'lishlarini xohlardim, chunki ayollarimiz, baribir ayollarga bu narsa muammo tug'dirishi mumkin. Endi aytganimda, bu yoqda birinchidan pul jihatdan va ikkinchidan o'sha sizga xohlamagan holatingizdagi doktor bilan ko'rishishga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Shunaqa sabablarga duch kelmaslik uchun oldindan o'zingizni strahovka qilib, ya'ni oldindan shu narsani reja qilib doktorlaringizga borib kelishingiz maslahat beraman. Bu doktorlarga hamma doktorlar kiradi, farzandlaringizni ham ko'rsatib oling, o'zingiz ham hamma taraflama sog'liqlaringizni tekshirib oling, shu bilan birga tishlaringizni ham davolatib oling, chunki stomatolog bu yerda juda ham qimmat va albatta sug'urta bilan borganingizda ham qimmat, sug'urtasiz borganingizda ham qimmat. Ko'p stomatologlarni anaqasiga ham borish qiyin, ya'ni asosan o'z doktorlarga Amerikada bugun masalan aytaylik, bizdan O'zbekiston deydiki, bugun bolangiz mana sizda bo'lmay qoldi, shartta borib doktorga, pediatrga ko'rsatib, masalan yarim soat, bir soat o'chirda turib pediatrga ko'rsatib, dorilaringizni olib, o'sha kuni o'zida kapelnitsingiz boshlab yoki dorilaringizni boshlab qayta olmaysiz. Bu yoqda ancha farq qiladi. Bir oylab ham kutishingiz mumkin bo'lgan vaziyatlar bor, 2-3 oylab ham kutishingiz mumkin bo'lgan vaziyatlar bor masalan deb, o'shaning uchun juda ham e'tiborli bo'linglar. O'sha darsh kerak bo'lsa maslahatlarni olib, masalan lordan, ginekologdan, pediatrdan, terapevtlardan maslahatlaringizni olib, qanaqa vaziyatda nima qilish kerak, shunaqa narsalarni bilib olib kelganingiz ma'qul. Aytganimdek, shu ayollarimizga dorilarga keladigan bo'lsak, dorilarga taqiladigan bo'lsa, homilador bo'lishni xohlasangiz, homiladorlikni
vaqtida masalan agar homilada qanaqadir muammolar bo'ladigan bo'lsa, qanaqa saqlanish kerakligi, nima desa bo'ladi, qanaqa saqlab qo'yish mumkin bo'lgan, masalan difaston, yana har xil dorilar bor-ku, o'shalarni olib kelib olishingizni maslahat beraman, chunki shu narsalar muammo bo'lib qolishi mumkin. Shu bilan birga yana nima, yoki agar shu aytganimdek saqlanish xohlaydigan bo'lsangiz, bu yerda sizga kimdan kam holatda dorilarni berishadi va dorilar juda ham kuchli gormonlar hisoblanadi. Men endi o'zim ham уже borib, o'zim ham shu narsalarda gaplashib, o'zim ham shu narsalarda ma'lumot olganim uchun sizga hozir erkin va bemalol o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holatda aytaman. Balkim sizni shtatingizda, masalan, Amerikadan kuzatayotganlar bo'lsa, sizni holatingizda biron narsalar farq qilgan bo'lishi mumkin, lekin men o'zimni tajribamdan va o'sha yaqinlarimni oldida, bu yaqinlarimda bo'lgan vaziyatlardan kelib chiqib sizlarga maslahat beryapman. Xo'p, shu dorilar masalasi shu asosiy o'ziga kerakli bo'ladigan, sog'lig'ingizga kerakli bo'ladigan dorilarni olib kelib olinglar. Bu o'sha kerak bo'lsa, yana boshlanishiga shu oddiy dorilar ham, bosh og'rig'i, ichi ketar, ichi ketarda ichiladigan, ichi qotganda ichiladigan, ko'ngil aynigganda ichiladigan. Chunki endi kelganingizdan keyin baribir sizga dorilar yoqmasligi, ovqatlar yoqmasligi mumkin-da, shunaqa paytda dorilar kerak. Siz masalan kelishingiz bilan aytaylik, umuman hech qanaqa tanishingiz yo'q. Qayerdan nima dori olishingizni, ingliz tilini ham bilmaysiz misol uchun-da, internetga ham nima deb qidirishni bilmayapsiz. Misol uchun har xil vaziyat bo'lib qoladi. Odam bir xilda shokda bo'lib qolishi ham mumkin-da. Shunaqa holatlarda topolmay qolishi mumkin. Shuning uchun nima deydi, endi borib kelganingizdan keyin mahsulotlar o'zgaradi, ichi qotishi yoki ichi ketishi kuzatilishi mumkin, ayniqsa bolalarda, chunki ularda nima bo'ladi, oshqozon muammolari tezroq uchraydida, masalan shu ichi qotishi, ichi ketishi, kattalarda ham shu bosh og'rig'i, ko'ngil aynishi, давление ko'tarilishi yoki давление tushib ketishi, mana shunaqa holatlarda o'zini kerakli dorilaringizni olib olishingizni maslahat beraman. Shu aytganimdek, agar o'zingizga qanaqadir jiddiy sog'lig'ingizga kerakli bo'lgan dorilar bo'ladigan bo'lsa, shunaqa dorilarni olib kelishingizni maslahat berardim. Xo'p, lekin bu yerda o'sha aytganimdek bosh og'rig'iga, даже shu bosh og'rig'i, ichki ketarda, ichki qotishda, davleniyaga, bunaqa mavzudagi dorilar bor. Faqat endi sizga aytganimda, kelganingiz misol uchun O'zbekistonda 2-3 mingga dori olgan bo'lsangiz, bu yerda 10-15 dollarga dori kelganingizda, yeng kelganingizda dori olish sizga ozgina qimmatli, qimmatdek tuyulishi mumkin. Masalan, xohlamasligingiz mumkin. Va bu yerda bizanikiga o'xshab, misol uchun hamma dorilarni ham retseptsiz berishmaydi, bu bir. Va misol uchun aytaylik, sizga ikkitagina, masalan o'sha ichki ketarda ichiladigan stop diar bor-ku, masalan ikkitagina tabletka menga stop diar bergin desangiz, masalan Toshkentda berishligi mumkin. A bu yerda unaqa narsa yo'q. Misol uchun, yoki bitta plastinka bering, siz bitta plastinka berishadi. A bu yerda Amerikada bitta plastinka degan tushuncha yo'q. O'sha pachkada, magazinda fiksirovanный summada bo'ladi, shu magazinda nima deb yozilgan bo'lsa, masalan 10 dollar degan bo'lsa, 10 dollar ichida, masalan endi naqqashmasa 30 ta bo'lsa, o'sha 30 tani hammasini olishingiz kerak bo'ladi. Shu mana shu narsalarga e'tiborli bo'lish kerak. Xo'p, keyin yana nima deydi, asosiy beriladigan savollardan biri, idish tovoq olib borish kerakmi? Yo'q. Idish tovoq olib kelishingizni maslahat bermayman, chunki agar idish tovoq olib keladigan bo'lsangiz, mana nechta oyda olib kelgan odamlardan savol berib so'raganman, ataylab so'rab oldim yana qaytadan. Hammaligini idishligi ichidan dars ketgan, singan va ishlatishga nima desa bo'ladi, ishlatib bo'lmaydigan darajada kelgan, chunki chemadan shuncha yo'l yurib, yo'l bosib keladi. Masalan, to'g'ri, siz prям qanaqadir qattiq o'rarsiz, boshqa bo'lar, lekin baribir bu idish tovoq. Idish tovoq bilasiz, anaqa bo'ladi, baribir chinna deydimi, chinnadan bo'ladi. Sinadigan, sinishga moyilligi bor. Shuning uchun olib kelmaslikni maslahat berardim, lekin O'zbekistondan ko'ra olib kelib, chemadaningizni og'irligi ham qiladi. Chemadanga pul to'lagan, chemadaniga перевеске pul to'laganingizdan bu yerdan olganingiz ancha выгодный bo'ladi. Odam qayerdan, qaysi magazinlardan olishingiz mumkin? Xo'p, bu yerdan Family Dollar'dan olishingiz mumkin. Dollar General, Dollar Tree, Dollar Shop, misol uchun shunga o'xshagan dollar dollarli magazinlar bor. Ya'ni 16-15 dollarga siz bitta nabor olishingiz mumkin. Masalan, aytaylik, 4 ta kosa, 4 ta tarelka, 4 ta lagan va 4 ta krujka. Mana shunaqa 16 tali naborlar olishingiz mumkin, qoshiq vilkalarni ham shu yerdan olishingiz mumkin, nisbatan sizga arzonroq tushadi. Chem
O'zbekistonda olib kelganingizdan ko'ra 16-17 dollar turadi. Xo'p, bundan tashqari yana Walmart, Publix, Aldi magazinlardan olishingiz mumkin. Endi man asosiylarini so'rayapman. Endi siz agar anaqangizdan shtatingizga qarab bunaqa magazinlar ozgina farq qilib o'zgaradi. Misol uchun bizani shtatda Walmart, Publix, Aldilar juda ham rivojlangan, juda ham taniqli magazinlardan hisoblanadi. Siz shtatingizda ozgina farq qilishi mumkin nomlari. Qop shu bilan birga Costco va Sam's Clubdan ham yaxshi idish tovalarni olishingiz mumkin. Walmartda ham juda ham bir ko'p. Costco, Sam's Clubda ham magazinlardan olishingiz mumkin, lekin u joylarga siz oldin a'zo bo'lishingiz kerak bo'ladi. A'zo bo'lmasdan oldin u magazinlarga kirib biror narsa mahsulot sotib ola olmaysiz. Xo'p. Endi yana bitta savol. Aytaylik, ko'chpam bor deysiz, uy ham topdingiz. Aytganimda uy qanaqa holatda beriladi? Uy bo'm-bo'sh beriladi. Uy 95% uylar bo'm-bo'sh beriladi. 5%ga mebellari bor, o'sha hamma narsalari bor uy topish mumkin. Bu juda ham kamdan kam holatda bo'ladi. Va nisbatan arendasi qimmatroq bo'ladi unda qo'ylarni. I keyin uy olayotganda nimaga e'tiborli bo'lish kerak? O'sha qatta yotasiz. Misol uchun, bizni o'zimiz birinchi uyimiz kafilli bo'lgan. Bu narsa ozgina bizga noqulaylik tug'dirgan, chunki birinchidan toza bo'lmasdi. Yursam ham necha marta, даже 10 martadan oshib yurgan bo'lsam kerak, polli bir kunning o'zida, lekin toza bo'lmagan. Chunki bu yerda ko'pchilik oyoq kiyimda yuradi va uyda hayvon boqadi. Shuning uchun bunaqa uylarni maslahat bermayman. Ya'ni kafil masalan eski uylar bo'lsa, kafil juda ham kir bo'ladi va bolali odamlarga noqulaylik tug'dirishi mumkin va albatta kafilli uylar har doim zax bo'ladi, yurganda ham opasli, ayniqsa bolalar uchun. Mani o'zim o'g'lim ham shu birinchi uyimizda 3 oy yashagan bo'lsak, ko'p yiqilib tushardi. Chunki sirpanchi bo'ladi deb bolalar yuguradi. Mana shu holatlarda kafilli uylar juda ham noqulay bo'ladi va albatta shuna bitta narsa tashab yotib keta olmaysiz. Shuning uchun juda ham ehtiyot bo'lish kerak bunaqa uylardan. Keyingisi uylarga tak. Xo'p, qatta yotiladi. Agar siz nima deydi o'sha hech qanaqa mebelsiz uyga kelgan bo'lsangiz, masalan, hech qanaqa mebeli yo'q. Mebeli yo'q degani shu oshxona jihozlari bo'ladi, oshxonadagi bitovoy texnika bo'ladi. O'sha xolodilnik, gaz plitasi, duxovka, mikrovlnovka bo'ladi, posumka bo'ladi, o'sha narsalar shkaflari bo'ladi, lekin ba'zi shtatlarda o'zining qoidalari bor, hattoki oshxonada ham pastumoyka oshxonada ham bitovoy texnikani umumiy olganda bitovoy texnika bo'lmaydigan holatlar ham bo'ladi. Shu narsani ham inobatga olishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, biz boshida kelganimizda Walmart dedim-ku magazin, shunaqa katta magazinlar bor. O'sha katta magazinlarda siz qidirib ko'rsangiz bo'ladi. Havoda ishlatiladigan matraslar bor. Havoda ishlatiladigan matraslar bor, taxminan 35-40 dollar atrofida bo'ladi. O'sha havoda ishlatiladigan matraslarga, masalan, uydan anaqa olsangiz, pastelni belyo olasiz, ikkita juft pastelni belyo yetadi, chunki yuvib quritishingizga. Bittasini yuvasiz, bittasini qurgandan keyin yana ishlatasiz, almashtirib ishlatishga. Boshda ikkitagina pastelni belyo, ya'ni ikkitagina pastel belyosi juda ham menimcha yetarli. Xo'p, o'sha 35-40 dollar atrofida bo'ladi. Biz adashmasam 35 mi 36 dollardan olganmiz, ikkita olganmiz. O'g'limga va o'zimizga olganmiz. O'shanda shuna anaqaga tokaga tiqqansiz, o'zi avtomatik motorlari bo'ladi. Shuna tokaga tiqqansiz, 2 minutga qolmay ishirib qattiqqina qilib matras bo'lib turadi. O'sha ustiga pastelingizni yozib bemalol yotishingiz mumkin va albatta juda ham arzon narxlarga anaqalar bor, adyollar bor. Agar olib kelmagan bo'lsangiz, ya'ni biz olib kelmaganmiz, shuning uchun biz magazindan olganmiz. Xo'p, endi boshlanishiga shunaqa yotib tursangiz bo'ladi. Misol uchun hech qanaqa agar ortiqcha katta summada pul olib kelmagan bo'lsangiz. Biz o'sha примерно qancha deb bir oiladami keyin matras olganmiz. Matraslarni endi biz olgan yaxshi, endi bab olganingizdan keyin yaxshi matras olishingiz kerak. Biz yaxshi matraslarni olganmiz. Bitta matras 700 dollardan oshiqroqga tushgan. 700 dollardan oshiqroq bo'lgan, shuning uchun endi ozgina masalan matraslarni ham narxlari farq qilishi mumkin va borganingizdan keyin сразу borib bir xil matraslarni, masalan endi yaxshi matraslarni, ana qattiq o'sha nima desa bo'ladi, kravatga qo'yilgan, moslangan matraslarni misol uchun boshingiz bilan aytaylik 700-800 dollarga shunda borib olib keta olmaysiz ba'zi matraslarni, chunki birinchidan katta bo'ladi, ikkinchidan
uni оформить qilib shu magazindan ular sizda oldin оформить qiladi sizga o'sha taxminan bir haftada biz o'zimizga yaxshi matras tanlaganimizda bir haftada оформить qilib bir haftada yuboramiz degan yani biz unaqa narsalarni bosh tegganimizni bilmaganmiz biz o'ylaganmiz oz magazinga boramiz shunda masalan pulini to'laymiz bo'ldi uyga olib ketamiz yoki o'zlariga dostavka qilib berishadi deb o'ylaganmiz lekin unaqa bo'lmagan va bir haftada dostavka qilib berishgan shu shuning uchun endi yumshoq matraslar bor такой yotsangiz cho'kib ketadigan taxminan ularni ham narxi misol uchun havoli mana shu ishiriladigan надувной matraslardan unaqacha katta farq qilmaydi shuning uchun пока надувной matras olib turib keyin o'shanda yotib turib keyin anaqa qilsangiz bo'ladi ho'p ho'p endi keyin savol uylar asosan o'sha aytganimdek mebel beriladi endi savol mebel matras texnikalarni yana nima qatlardan olish kerak nima qilish kerak masalan mebellarni shunaqa bundoq qarasangiz o'zi 1000 dollar 2000 dollar magaziniga original magaziniga yangi mebel olaman deb borsangiz ko'p joylarda mebellar judayam qimmat siz u narsalarni kelishingiz bilan 2000-3000 dollarga qanaqadir mebellar olishga sharoitingiz bo'lmasligi mumkin endi har xil vaziyat bo'ladida chunki siz har xil vaziyatda bo'lasiz hamma ham misol uchun kimdir aytishi mumkin man shuncha pul olib kelganman 20-30 ming olib kelganman deyishi mumkin misol uchunda aytaylik unaqa odamlar bemalol balkim ola olar lekin hamma ham unaqa katta summada pul olib kelmaydi shuning uchun hamma o'zini sharoitidan ya'ni cho'ntagingizga qarab o'zingizni ishlaringizni qilasiz qatlardan olish mumkin yaxshi mebel yaxshi matras texnikalarni ya'ni hamyonbop narxlarga magazinga borib oladigan bo'lsangiz ko'p narsalar qimmat bo'ladi shuning uchun facebook va offer up programmalari bor facebookda marketplace bor marketplacega kirasiz va u yerda endi siz faqat belgilashingiz kerak masalan kimdirga shunaqa bo'ladi yangi mebel olgan unga yoqmagan misol uchun unga yoqmagan bo'lishi mumkin yoki yana qanaqadir vaziyatlar bo'ladi mana mana shunaqa narsa bor amerikada katta furalar borku fura ham emas nima desa bo'ladi katta nima deydi uni mayli fura deb turinglar hozir katta furalar bo'ladi orqasi ani konteyner uzr konteynerlar bo'ladi shunaqa konteynerlar bor mana shunaqa biznes borda konteynerlarni misol uchun 1000 dollarga 2000 dollarga sotib olishingiz mumkin va u yerda nima bo'ladi u konteyner ichida onlayn zakaz qilingan yo'qolib qolgan yokida отказ qilingan tovarlar bo'ladi mana shunaqa tovarlarni yangi bo'ladi ochilmagan ham bo'ladi ko'pi ba'zilari qaytarib yuborilgan bo'ladi har xil bo'ladi ochib qaytarib yuborilgan ochilmagan va yo'qolgan tovarlar bo'ladi yangi bo'ladi hech kim ishlatmagan o'shanaqa tovarlarni sotiladigan konteynerga solib qo'yiladi и складda shu bilan qolib ketgan bo'ladi shunaqa konteynerlarni sotadigan anaqalar bo'ladi odamlar bo'ladi biznes bu ham amerikada judayam rivojlangan masalan 1000 dollar 2000 dollarga olishadida uni ichida misol uchun aytaylik 50 ta bытовой texnika bo'lishi mumkin 20 tacha matras bo'lishi mumkin har xil endi vaziyat bo'lishi mumkin yana nimadir qanaqadir narsalar bo'lishi mumkin o'shalarni masalan o'zini narxi aytaylik onlayn magazinlar o'zini original magazinlarda rasmiy magazinlarda 100 dollardan bo'lsa u odamni 75-60 dollardan даже 50 dollardan ham sotishligi mumkin o'shaning uchun facebook va offer up programmalaridan olishingiz mumkin ba'zi odamlar keyin amerikada shtatdan shtatga yoki shahardan shahardan ham ko'ra shtatdan shtatga aynan mebellaringiz bilan narsalaringiz bilan ko'chish judayam qimmatda qimmatga tushasiz наоборот chunki unga специально o'sha грузовойni olishingiz kerak грузовойи to'laydigan puliz грузовой ketkazadigan benzinlari sizni judayam qimmatga tushib qoladi o'shaning uchun ko'pchilik mebellarni tashlab ketadi va yoki sotadi bir xilla arzonroqga sotadi bir xilla shundoq tashlab ketadi shundoq kelib masalan aytaylik 2 kundan keyin u ketishi kerak anaqaga facebookka yoki ofrapga anaqaga nima desa bo'ladi e'lon bergan bo'ladi mana shu programmalarga e'lon berilgan bo'ladi aytaylik mana shu 2 kunda kelib olib ketsang tekin misol uchun 2 kunda kelib olib ketgan ular даже shunaqa bo'lishi mumkin даже musorga ham bemalol tashlab yuborishadi yangi narsalarni ham ba'zi holatlarda chunki ularga olib ketish u narsani qimmatroqga tushadi shunaqa holatlarda siz bemalol facebookka kirganingizda belgilaysiz o'zingiz yashayotgan hududni belgilaysiz va facebook marketplace o'sha o'zingiz yashayotgan hududni belgilaysiz va o'sha narsani holati qanaqa bo'lishi kerakligini masalan yangimi yoki ishlatilingan lekin hali yangi ishlatilingan judayam yomon ahvolda ham bo'lishi mumkin masalanda a siz faqat yangini tanlaydigan bo'lsangiz yangi narsalar chiqib keladi hattoki o'sha divanlarni stol stullarni ham bemalol nima deydi yaxshi holatdagilarni olishingiz mumkin masalan shunaqa anaqalar bor mebelni masalan aytaylik krovat olmoqchisizda krovat olmoqchisiz krovatni bemalol olib
Masalan, krovatni olib, matrasini keyin yangi sotib olishingiz ham mumkin. Endi aytadigan bo'lsak-da, 2000-3000 dollarga yangi mebellarni olgandan ko'ra. Xo'p, mebellar masalasini ham ko'rib chiqdik, ya'ni nimalar olib kelish haqida, uylarni haqida ma'lumot berdim. Xo'p, uylar o'sha aytganimdek asosan mebelsiz beriladi. Iloji bo'lsa, kafel va gilamli uy olmaslikni maslahat beraman. Gilamli uylar juda ham o'sha aytgandek kir bo'ladi. Xo'p, kafelni nimaga olmaslik kerak? Kafel zax bo'ladi, kir bo'ladi. Gilamli ham kir bo'ladi va ko'p uylarda ko'pchilik kuchuk, ya'ni hayvonlarni yoki yana boqada endi ozodalik jihatdan bu narsa ba'zi holatlarda to'g'ri kelmaydi. Yoki-da yangi ba'zi anaqalarni aytadigan bo'lsangiz, misol uchun aytaylik, biron bir kimdir uyini olmayapsiz-da, masalan, rostmana bitta nima desa bo'ladi, komplekslar bo'ladi-ku, har xil komplekslar. Bitta katta komplekslar kvartiralar. Ushbu kvartiralarda har bitta odamdan keyin ba'zi holatlarda, misol uchun 1 yilmi 2 yillik kontraktlar tuziladi, har bitta odamdan keyin bitta yengil kapitalni remont qilinadi va kvartiralarni ham o'zgartiriladi yoki juda ham yaxshi darajada yuvib beriladi. Mana shunaqa agar holatlar bo'lsa, endi o'zingiz o'sha sharoitidan kelib chiqib, o'sha nima deydi, holatidan kelib chiqib bemalol olishingiz mumkin bo'ladi, agar juda ham xohlasangiz. Xo'p. Yana nima? Uylarda oshxona va boshqa uylarda oshxona va vanna jihozlari bo'ladi. Hamma shtatda emas, faqat ba'zi shtatlarda xolodilnik bo'lmaydi yoki mikrovlovka bo'lmaydi. Masalan, bizning birinchi uyimizda mikrovlovka bo'lmagan. Mikrovlovkani alohida sotib olganmiz. Misol uchun, xo'p, o'sha mikrovlovka ba'zi bir xil uylarda o'sha oshxona gaz plita, masalan, duxovkalar bo'lmasligi mumkin. Har xil endi siz shtatingizdan kelib chiqib, shtatingizdagi berilgan uyga berilgan qo'yilgan talablardan kelib chiqqan holatda bo'ladi. Ba'zi shtatlarda bo'lmaydi. Masalan, bizning shtatda asosan deyarli hamma uylarda o'sha oshxona jihozlari va vanna jihozlari qilingan bo'ladi. Xo'p, bo'ladi, hamma shtatda emas. Xo'p, laundry kir yuvish va quritish mashinalari qo'yiladi. O'zi ko'p nima qiladi, lekin agar siz yangi masalan eski uylarga kelayotgan bo'lsangiz, ko'p eski uylarda, ya'ni ancha yillardan, masalan 40-50 yildan oshuv yoki 30-20 yillik uylarga ham arendaga kelayotgan bo'lsangiz, unaqa uylarda asosan o'sha o'zini alohida joy ajratilgan bo'ladi, ya'ni uy ichida emas, uydan tashqarida hamma yuvadigan kir yuvadigan joylar bo'ladi. Ya'ni krizi bemalol uyda yuvmasligingiz mumkin. Mashina asadlarni ham e'tiborli bo'lishingizni maslahat berardim. Shunaqa taraflari ham bor. Endi chunki agar kir yuvadigan mashina va quritadigan mashinalar bo'lsa, u uyda arendasi nisbatan qimmatroq bo'ladi. Shuning uchun ko'p даже bir xil masalan eski uylardagilar shtatlarda bu narsa juda ham rivojlangan. Ko'pchilik spetsialni ham qo'ymaydi, spetsialni bunaqasiz uylarni qaraydi, chunki ko'chada spetsialni joylar ochilgan, maxsus joylar ochilgan o'sha kirlarini yuvib quritadigan odamlar uchun. Endi zarbar o'zbeklarimiz uchun bu narsa nisbatan noqulaylik tug'dirishi mumkin. Shuning uchun mana shu narsasiga ham uy olayotganda qaraysizlar. Xo'p, umumiy hisobda nimalar kerak bo'lar ekan? Nimalar olib kelish kerak bo'lar ekan? Endi men o'zimdan kelib chiqqan holatda maslahatlarimni berdim. Endi bu albatta o'zingiz xohishingizdan kelib chiqqan holatda o'zingiz belgilaysiz. Agar menga anaqa Instagramda yozadigan bo'lsangiz, sizga cheklistini tashlab beraman, ya'ni to'liq cheklist tashlab beraman, tayyorlaganman cheklist, ya'ni ro'yxat qilganman, shu ro'yxat bo'yicha ham bemalol chemodaningizni to'ldirib, keyin unga yana yetmaydigan narsalarni o'zingiz to'ldirishingiz mumkin. Menga Instagramdan Muharrams blog deb qidirsangiz chiqadi. Mana rasmim anaqa YouTube'dagi rasmimdan bir xil, yoki YouTube'da mana bu profil haqida ma'lumot bor-ku, kanal haqida ma'lumot. O'sha kanal haqida ma'lumotga kirsangiz, mana Instagram profilimga linki bor. O'sha yerdan bemalol yozsangiz, men sizga cheklist tashlab beraman. Faqat Instagramda nima deydi, erkaklarga javob bermayman. Shunisi bor. Ayol kishi yozsa, tashlab beraman. Xo'p, keyin nima ekan? Значит, og'ir va bu yerda masalan topishingiz mumkin bo'lgan narsalarni olib kelmaslikni va sinadigan narsalarni olib kelmaslikni maslahat berardim va albatta bitovoy texnika, qanaqadir texnikalardan masalan kerakmas bo'lgan narsalarni olib kelishni maslahat bermasdim. Shu albatta aytganimdek, sinadigan narsalarni
olib kelmaslikni maslahat beradim. Yana qanaqadir savollaringlar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Masalan, uylarni obzorimi, qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi, nimalarga yana chuqurroq e'tibor berish kerak, qanaqa bo'ladi arendaga olish, nimalarga, qanaqa yo'llar bilan arendaga olinadi, qatladan uylarni qidirish kerak. Va shu haqida, masalan, uylarni olayotganda nimalarga e'tibor berish kerakligi haqida kerak bo'ladigan bo'lsa ma'lumotlar, shu haqida o'zinglarni savollaringlarni yozib qoldiringlar. Qo'limdan kelgancha javob berishga harakat qilaman. Menimcha sizlarga bu video juda ham foydali bo'ldi degan umiddaman. Qo'limdan kelgancha o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holatda va o'sha tanish bilishlardan, yangi kelganlardan so'rab, o'rganib sizlarga harakat qildim. Kerakli ma'lumotlarni umumiy qilib bitta videoga joylab berishim. Salomat bo'linglar, hammalarga omad, juda ham xursandman. Agar sizlarga yana qanaqadir mavzular qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar va menga obязательно obuna bo'lishni unutmanglar. Salomat bo'linglar.